assalomu alaykum nethau g'azo qassobi sifatida tarixga kirdi isroil bosh vaziri binyamin nethau g'azo sektori qassobi sifatida tarixga kirdi bu haqida turkiya prezidenti rajab toy erdoan so'z ochdi u so'z avvalida g'azoliklarning yettinchi oktyabrdan beri boshdan kechirayotganlarini jahannamga qiyoslagan g'azoda sog'liqni saqlash va ta'lim butunlay qulab tushdi g'azoda oxirgi asrning eng katta vaxshiyliklaridan birini amalga oshirgan neta allaqachon o'z nomini tarixga g'azo qassobi sifatida yozib qoldirdi bu qoradog nafaqat neta balki uni so'zsiz qo'llab quvvatlagan barchaning peshonasiga yopishgan tamg'a bo'ldi deydi erdogan prezident so'zini davom ettirar ekan xalqaro hamjamiyat islom olami va turkiya g'azoliklarga qilingan bu dahshatli harakatlarning unutmasligini urg'uladi bu uyat dog'i hech qachon tozalanmaydi biz g'azoda sodir etilgan insoniyatga qarshi jinoyatlar va urushlarni bir ikkitasidan tashqari g'arb davlatlarining harakatsizligini hech qachon unutmaymiz biz isroil ma'muriyatini xalqaro huquq va inson vijdoni oldida javobgarlikka tortish uchun barcha imkoniyatlarni ishga solamiz dedi turkiya rahbari